Tarix bugun va kelajakni o'zida mujassam etgan Termiz shahrida bir paytlar to'klay deb turgan paxsa devorli pastqam hovlilar va o'nqir cho'nqir loy ko'chalardan iborat mahallalar bo'lardi. Bugun ular o'rnida yuzdan oshiq ko'p qavatli ko'rkam turar joy binolari, aholiga tezkor va namunali xizmat ko'rsatuvchi obyektlar hamda ijtimoiy ma'muriy binolar bunyod etilyapti. Qad rostlayotgan osmonopar uylarning birinchi qavatida maishiy xizmat ko'rsatish majmualari joylashgan bo'lsa, qolgan qavatlari esa turar joy hisoblanadi. 2 va 3 xonadan iborat bu uylarning tashqi, ya'ni fasad qismi katta yo'lning me'moriy ko'rinishini hisobga olgan holda bir-birini takrorlamaydigan qilib ishlab chiqilgan. Ayniqsa ulardagi shinam xonadonlarni aytmaysizmi? Ko'rib ham quvonasiz, ham havas qilasiz. Haqiqatda 70-80 yillar oldin qurilgan uylarning o'rnida hozir kamida 7 qavat, 9 qavat 14 qavat, 16 qavat uylar qurilmoqda. Kuni kecha birovdan eshitib qoldimki, shahrimizda bir emas, ikkita 22 qavatli uy poydevori tashlamoqda ekan. Shunday osmon o'par uylarni quradi-yu, shunday shaharda yashaymiz-u, nega g'ururlanmasligimiz kerak? Bejizga aytilmayapti. Termiz shahrimiz janub gavhari. Ha, shu nomga loyiq bo'lyapti shahrimiz. Iniga ham, bo'yiga ham kengayib ketyapti. Hozir bir massiv degan so'zimiz o'zi yangi leksionga qo'shilib kelgan. Massiv deganimiz bu shahar ichidagi shaharcha deganimiz. U yerda barcha sharoitlar yaratilgan. Viloyatimizdagi nuroniylar bilan uchrashib turadigan vaqtlarimiz ko'p bo'ladi. Har bir nuroniy qaysi tumanda bo'lsa, qatiyiz kelgandan keyin maqtana boshlaydi. Evoy aniga maqtanasan desa, haqiqatda borib ko'ring, biz tumanimizda qanday qurilishlar bo'layapti, qanday o'zgarishlar bo'layapti, qanday yangiliklar bo'layapti, qanday sharoitlar yaratilib berilyapti. Mana shunday kunga yetib kelganimga 100 bor, 1000 bor shukronalar aytaman. Darhaqiqat, keyingi yillarda mamlakatimizda inson va uning qadr-qimmatini yuksaltirish borasida ochiqlik hamda shaffoflikka asoslangan islohotlar amalga oshirilmoqda. Ushbu ezgu g'oya ayniqsa inson qadrini ulug'lash va faol mahalla yilida yanada keng quloch yozdi va bugun hayotga tatbiq etilayotgan har bir islohot bevosita xalqimiz ko'z o'ngida amalga oshirilayotgani ham ayni haqiqatdir. Buni surxondaryoliklar ham ko'rib, bilib, his etib turibdi. Rivojlanish va taraqqiyot yo'lidan dadil odimlayotgan yangi O'zbekiston tarixining keyingi 5 yili haqida o'ylasak, yangilanishlar shiddati va taraqqiyot odimidan vaqt tezlashgandek tuyuladi go'yo. Raqamlarga e'tibor qaratsak, mustaqillikning dastlabki yillarida, aniqrog'i 1991 yilga qadar Termiz shahrida asosan 2 va 4 qavatdan iborat 321 ta uylar bor edi. Keyingi yillarda esa viloyat markazida amalga oshirilgan ulkan bunyodkorlik natijasida 421 ta yangi zamonaviy ko'p qavatli uy-joylar bunyod etildi. Umumiy maydoni 866 ming kvadrat metr bo'lgan 15 466 xonadon foydalanishga topshirildi. Birgina o'tgan 2021 yilda viloyatda jami 3700 xonadondan iborat 7, 9, 10 qavatli 87 ta zamonaviy uy-joylar qurib bitkazildi. Oradan ko'p o'tmay 12, 14 va 16 qavatli uylarni qurish ham boshlab yuborildi. Keyingi yillarda nafaqat poytaxt yoki viloyat markazlarini, balki olis va chekka tumanlar, hatto qishloqlarni ham katta qurilish maydoniga qiyoslash mumkin. Keng qamrovli bunyodkorlik ishlari tufayli tobora obod manzilga aylanib borayotgan hududlarda kunduzini qo'ya turaylik-u, kechalari ham ishlayotgan ko'tarma kranlar, qurilish mahsulotlari tashiyotgan yuk mashinalarini uchratasiz. Bugun Denov tumaniga kirib kelar ekansiz, ko'chaning 200 da qad rostlayotgan osmonopar binolar shodasi sizni qarshilaydi. Ochig'i Denovga bundan 2 yoki 3 yil avval kelgan odam bugun uning manzarasini ko'rib taajjubda. Bir vaqtlar mana shu joylar tor qorong'u ko'chalar past paxsa devoru loy suvoq uylardan iborat edi. Bugun esa tumanning qay bir mahallasiga kirmang, qaysi bir ko'chasiga qaramang, barchasida amalga oshirilayotgan ulkan bunyodkorlik ishlarining guvohi bo'lasiz. Bir vaqtlar foydalanishda bo'lmagan Lochin massivida bugun 450 xonadonga mo'ljallangan 8ta, 7, 9, 12 va 14 qavatli, shuningdek 4ta, 16 qavatli 384 xonadonga ega zamonaviy uy-joylar qurildi. Darvoqa, O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2020-2022 yillarda Surxondaryo viloyatining Denov tumani va uning markazini kompleks ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish dasturini amalga oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga muvofiq tumanda 505 ta loyihaning manzilli dasturi ishlab chiqildi va buning uchun 3 trillion 476 milliard 581 million so'mga teng mablag' ajratilishi ko'zda tutilgan.
Muhtaram yurtboshimizning Dinov tumani uchun alohida qarorlari qabul qilingan 4667 sonli Dinov tumani ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirish dasturi to'g'risida ushbu dastur asosida tumanimizda bugungi kunda 46 dan ziyod ko'p qavatli uy joylar qurilish ishlari amalga oshirilmoqda. Joriy yilda ushbu uy joylarning 30 dan oshig'i qurib foydalanishga topshirildi. Birgina misol tumanimizning Buyuk kelajak mahallasi Lochin massivida 12 ta ko'p qavatli uy joylar qurib foydalanishga topshirilib, tumanimizning 1000 dan oshiq oilalari uy joy bilan ta'minlandi. Ushbu massiv aholisi uchun qulay sharoitlar yaratish maqsadida 120 o'rinli maktabga ta'lim binosi qurib foydalanishga topshirilgan. 1540 o'rinli maktab binosi qurib foydalanishga topshirildi. Bundan tashqari massivning infratuzilmasini yaxshilash maqsadida masfdan alohida kanalizatsiya liniyasi, toza ichimlik suv inshootlari qurilgan. Aholini tabiiy gaz bilan ta'minlash maqsadida 3 kilometr masofadan alohida gaz tarmoqlari tortildi. Bundan tashqari qiymati 22 milliard so'm bo'lgan podstansiya inshooti qurib foydalanishga topshirilib, bugungi kunda o'z faoliyatini olib bormoqda. Odamlarning hayotdan mamnunligi, qulay va imkoniyatlarga ega bo'lgan zamonaviy maskanlarda yashayotganidan shodonlik hissi zamirida bir haqiqat. Inson manfaatlarini ta'minlash yo'lidagi islohotlar yotibdi. Bugun ana shu islohotlar natijasida tobora yangi qiyofaga kirib borayotgan Denov tumani go'yo endigina paydo bo'lgandek tasavvur uyg'otadi. Ammo bu o'sha denovliklarning qadimiy va qadrdon diyori. Faqat endi u zamonaviy ko'rinishda barcha qulaylik va shart-sharoitlarga ega maskanga aylangan. Xalq manfaatlarini ta'minlayotgan bu o'zgarishlar o'z-o'zidan paydo bo'lib qolayotgani yo'q. Bularning barchasi mustaqillik sharofati va keyingi yillarda barcha sa'y-harakatlar inson qadrini yuksaltirishga qaratilgan izchil islohotlar natijasidir. Umrim mana shu yerda o'tgan. 58 yil mana shu maktabda mehnat qilganman. Yerlar To'qayzor edi. Bu yerda mana bunaqa bolalar bog'chasi tushadi. Mana bunaqa imoratlar bo'ladi. Bunaqa joylar bo'ladi deb hech kim xayoliga kelgan emas. Bu imoratlarda bu yaşayotgan odamlarni ko'rib havaslarim kelib ketdi. Ko'pidan so'rab turaman men. Qanday joylar? Domla deydi, bunday joylarga yetgan ham bor, yetmagan ham bor. Haqiqat to'g'ri. Yetgan ham bor, yetmagan ham bor. Buni hammasi el xalqni tinchligi, mamlakatimizning go'zalligi, obodonchiligimiz, xalqni bolasiga mehribonchilik, xalqqa bo'layotgan e'tibor hisoblanadi. Prezidentimizning rahnamoligi tufayli mana bunday go'zal shahar paydo bo'ldi. Yangi Denov paydo bo'ldi. Buni ko'rib kim quvonmaydi deysiz? Bizlar eng baxtli keksalardanmiz. Chekada qolganimiz yo'q. O'qituvchi bo'lsa ham keragicha xizmatimizni e'zozlashdi, qadrlashdi. Mana shunday joylarda yashaganim uchun, shunday joylarda istiqomat qilayotganim uchun davlatimiz prezidentiga chin ko'nglimdan rahmatnomalar aytaman. Chunki bu go'zallik mamlakatimiz obodonchiligi, tinchligi tufayli, prezidentimizning rahnamoligi tufayli O'zbekistonni har bir kunini tillaga tenglashtirib shukronalar aytish kerak. Davlatimiz rahbarining yangi O'zbekiston massivlarini qurish va hududlarning ijtimoiy iqtisodiy rivojlanishini ta'minlash chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni asosida joriy yilda Surxondaryo viloyatining 4 ta hududida tashkil etilayotgan yangi O'zbekiston massivlarida jami 1600 xonadondan iborat ko'p qavatli uylar bunyod etilmoqda. Darhaqiqat, har bir inson o'z uyiga ega bo'lsa, ko'nglida xotirjamlik, ishida unum va baraka bo'ladi. Bugun ana shunday baxtga musharraf bo'layotgan yurtdoshlar masofa kundan kun kengayib boryapti. Xususan viloyatning shimoliy chegara hududi hisoblangan Sariosiyo tumanida yangi O'zbekiston massivi sifatida ajratilgan maydon bugun katta qurilish va bunyodkorlik manziliga aylangan. Bugun hamoman boshqacha, sharoit boshqacha, imkoniyat boshqacha. Prezidentimiz rahbarligida olib boradigan siyosat xalqimizni rozi qilish. Shunday ekan, mana bir qisqa bir muddat ichida mana bir nechta ko'p qavatli uylar qurilib, foydalanishga topshirildi. Eng asosisi buning yonida bog'cha mavjud, maktabi mavjud, yana boshqa xalqqa xizmat qiladigan maishiy madaniy obyektlar qurilishi rejalashtirilyapti. Sport majmualari qurilishi nazarda tutilyapti. Eng quvontiradigan narsasi bu shimoliy rayonlarda xizmat qiladigan katta bozor qurilishi ham rejalashtirilyapti. Prezidentimiz boshchiligida olib boradigan dono siyosat tufayli xalqimiz albatta kundan kunga yashashi sharoiti yaxshiligini biz ko'rib quvonib turibmiz. Mana bir tanishimiz bilan suhbatda bo'ldik, ko'chib kelgan ekan, hamma sharoitiga ega. Tabiiy gaz, suv, kanalizatsiya hammasi ishga solingan, ishlayapti. Qurilish albatta davom ettirilyapti.
Öylemiz ki bu yangi Özbekistan'ın yangi bir massivi sıfatı da bizde tumanımızga kirib keladigan başka davlatlardan mehmonlarni ko'zini quvontiradigan massivga aylanayapti. Tumandagi Lutfkor mahallasida 31 gektar maydonda bunyod etilayotgan 5 qavatli uylar 2 va 3 xonadan iborat bo'lib, binolarning 9 ballik zilzilaga chidamliligi ham ta'minlangan. Loyihaga ko'ra, inshootlarning bir qator emas, balki ko'chadan har xil uzoqlikda joylashgani mavzeda shamol aylanishini ta'minlaydi. Har bir xonadonda alohida issiqlik va suv isitish tizimlari ham o'rnatilgan. Bu xona haroratini mustaqil boshqarish, energiya sarfini 2 barobargacha qisqartirish imkonini beradi. Kelgusida bu yerda 90 ga yaqin ko'p qavatli uy, ekobozor, umumta'lim muassasalari, bog'cha, oilaviy poliklinika, mini futbol maydonlari va undan ortiq savdo-maishiy xizmat ko'rsatish majmualari quriladi. Mana shunday binolar qurilganidan biz juda ham xursandmiz, chunki bu ayniqsa yoshlar uchun katta baxt. Prezident agentligi qoshidagi Sariosiyo tuman ixtisoslashtirilgan maktabimiz binosi qurilgan. O'ylaymanki, bu maktabimiz mana shu aholi uchun, ya'ni ota-onalar uchun katta imkoniyatlarga ega, ya'ni foyda keltiradi deb o'ylayman, chunki ota-onalarimiz bor, xavotir olishadi farzandlaridan uzoq yo'llarda yoki transport vositalarida, lekin bu uni talab qilmaydi. Yonginasida bizda maktabimiz bor. Biz Prezident agentlik qoshidagi Sariosiyo tuman ixtisoslashtirilgan maktabida 3-choragdan ko'chish niyatimiz bor. U yerda hozir jihozlar ta'mirlanish ishlari ketmoqda. Viloyatning tog'li hududlaridan biri bo'lgan Boysun tumanida ham shu kunga qadar 2 qavatli ko'p xonadonli uylardan boshqa baland imoratlarni uchratmas edik. Lekin bugun bu tumanda ham tabiiy gaz, issiq sovuq suv, kanalizatsiya va boshqa qulayliklarga ega bo'lgan baland uylar qurilyapti. Yangi O'zbekiston massivi sifatida tumandagi Mustaqillik mahallasi hududidan ajratilgan 7.7 gektar maydonda bunyod etilayotgan binolarni loyihalashtirishda avvalo tog'li hududning iqlim sharoiti, sanitariya hamda xavfsizlik talablari hisobga olingan. Yangi O'zbekiston massivini qurilishlari 3-ta bosqichda amalga oshiriladi. Birinchi bosqichda 10-ta 5 qavatli turar joy binolari, ikkinchi bosqichda 12-ta va uchinchi bosqichda 2024 yilda 10-ta 5 qavatli turar joy binolari qurilib foydalanishga topshiriladi. Loyiha yakuniga qadar ushbu massivda barcha infratuzilma obyektlari, ichimlik suvi, elektr ta'minoti, kanalizatsiya va boshqa obyektlar qurilib foydalanishga topshirish mo'ljallangan. Mana shu yerda shunchalik 5 qavatli binolar qurilganiga men ayol sifatida juda ham xursandman. Biz mana shu binolarga ko'chib o'tmoqdamiz. Aholi juda ham xursand, ayniqsa ayollar xursand. Nima uchun? Bunda gaz, svet, hamma narsa mujassam. Bu yerda yangi maktablar quriladi, yangi bog'chalar quriladi, poliklinikalar quriladi. Bu sharoitlardan biz minnatdormiz. Boysundan Jarqo'rg'onga o'tamiz. Bundan 3 yil oldin yaydoq dala bo'lgan tumandagi Qorayantoq mahallasi bugun ko'p qavatli uylar chiroqlaridan charog'on. Jami 16 ta qurilish tashkilotlari tomonidan joriy yil yakuniga qadar 20 ta bitta yo'lakli 5 qavatli uylar foydalanishga topshirilishi rejalashtirilgan. 2026 yilga qadar esa ushbu massivda 86 ta ko'p qavatli uylar, xizmat ko'rsatish obyektlari va ijtimoiy infratuzilma qurilishi belgilangan. Angor tumanida ham bunyod etilayotgan uylarning kiraverish yo'lagi, oshxona, yotoqxona, qo'yinki barchasi xonadon egasi uchun juda qulay joylashtirilmoqda. Bu esa o'z navbatida ko'p qavatli uylarda yashovchi aholi uchun munosib yashash sharoitini yaratish hamda ijtimoiy ma'naviy muhit barqarorligini ta'minlashda muhim ahamiyatga ega. Tumandagi 11.5 gektar yerda barpo etilayotgan yangi O'zbekiston massividagi ko'p qavatli uylarning yerto'lalarida ham yashash joylari tashkil etilyapti va buning uchun xorijiy amaliyot, davlat standarti va sanitariya normalari asosida qator talablar ham ishlab chiqilgan. Ko'p qavatli qurilayotgan uylarning sifati a'lo daraja. Quyoshli batareyalar qo'yilyapti. Qurilayotgan ko'p qavatli binolar tumanimizga chiroyiga chiroy qo'shmoqda. Yaratilayotgan sharoitlardan birinchi navbatda aholimiz mamnun. 2022-2024 yillar davomida ushbu massivda 52 ta ko'p qavatli uy qurilishi rejalashtirilgan. Shuningdek, yangi uylarga ko'chib keladigan aholi sonini hisobga olgan holda 150 o'rinli maktabgacha ta'lim muassasasi, 1056 o'rinli umumta'lim maktabi, 30 o'rinli otalar choyxonasi ham barpo etiladi. Bundan tashqari 2.7 km tabiiy gaz, 600 metr elektr energiyasi, 2.5 km ichimlik suvi, 200 metr aloqa tarmoqlari tortiladi. Sig'imi 500 metr kub bo'lgan 2 ta suv yig'ish va tarqatish inshooti, 800 metrdan ortiq yangi yo'l ham quriladi.
Yana bir gap, vohada qurilish materiallari sanoatini jadal rivojlantirish, mahalliy foydali qazilmalarni qayta ishlashga investitsiyalarni jalb etish, klaster usulida raqobatbardosh mahsulotlar ishlab chiqarish va eksport qilishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Tahlillar shuni ko'rsatmoqdaki, 2016-yilda sohaga jami 360 million dollarlik investitsiya jalb qilingan bo'lsa, 2022-yilda ushbu ko'rsatkich 653 million dollarni tashkil etdi. To'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalar 72.5 million dollardan 245 million dollarga o'sdi. Ishlab chiqarish hajmi esa 2016-yildagi 190.4 milliard so'mdan 2022-yilda 600 milliard so'mga yetkazildi. Xususan, sement 1.9 million tonna, qurilish oynasi 30 ming metr kvadrat, gipsokarton 6 million metr kvadrat, quruq aralashmalar 11 ming tonna, keramik plitka 100 ming metr kvadrat, gazabeton ishlab chiqarish 2.4 ming metr kubni tashkil etdi. Dar haqiqat, inson umid bilan yashar ekan, ertaga, indin yoki undan keyin emas, hozir, shu bugun niyatiga yetishni, umridan, hayotidan, har bir kunidan rozi, mamnun bo'lishini istaydi. So'zimiz avvalida aytganimizdek, inson manfaatlari yo'lida amalga oshirilayotgan keng ko'lamli islohotlar samaralari Surxondaryoda ham bo'y ko'rsatayotgani rost. Xususan, kechagina uy-joy qayg'usida o'ylanib yurgan yurtdoshimiz bugun shinamgina uyiga mehmon chaqiryapti. Necha yillar davomida ijarama-ijara yurib qiynalgan tanishimiz esa imtiyoz orqali 2022-yilda o'z uyiga ega bo'ldi. Yil bo'yi o'choq boshidan nari ketmagan vohalik ayollarning ham ko'ksiga shamol tegdi. Albatta, bu islohotlar inson qadrini ulug'lash va faol mahalla yilining mantiqiy davomi bo'lgan insonga e'tibor va sifatli ta'lim yilida ham yanada keng quloq cho'zadi.